O'ldirib qo'yaman. Nima xafa qilyapsan deyapman, meni asabim chatdi. Xafa qilmayaptimi? Yo'q, yo'q, yo'q. To'g'risi xafa qilmayapsanmi deyapman singlimi? Yo'q aka, xafa. Men asabim chatdi, mo zamogini ichi oxirigacha qadab qo'yaman, napas ololmay qolasan. Bo'ldi aka. Yaxshimi? Ha, ha. Bo'ldi. Mana yosh oilalarga yangi sovg'alarimiz bor. Mana Anjan do'ppilarni, uni kiyin shepin, sizga yarashadi. Ha, aka menga. Mana. Mana sizga Anjan do'ppi. Ana. Mana sizga Anjanli bola to'yis. Men. Oh, Sizga ham men. rahmat. Ichini bitta oching endi. Mana katta chupa chups. Vau! Mana kichkina chupa chups. Shuncha zo'r. Mana tuxumchaligi, Voy, menga shunisi. mana koptoyligi, Oy. mana jo'jachalik, o'rdakchalik. Aka, siz bir kun kelib shunaqa katta brend ochib Endi ketasiz. jiyanlarni- Вообще o'ylamayman. Rahmat, joni sog' bo'lsin. Xafa qilsa menga aytasan. O'ldirib qo'yaman. Nima xafa qilyapsan deyapman, meni asabim chatdi. Aya qarang, aya qarang. Bo'ldi, bo'ldi. Xullas, o'zimizniki yangi brend. Xudo Milliy xohlasa, brend. Ha, Anjanli bola xudo xohlasa xalqimiz xizmatini qiladi. O'zbekistonni qayeridan yoki Qirg'iziston, Tojikiston qayerdan dilerlar chiqsa, bemalol mana shu raqamlarga murojaat qilishinglar mumkin. Bular sizlarga sovg'a, do'ppilarni ham kiyib yuring. Rahmat, rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Ko'rdilar, Qo'ling mana shu holatda ko'tarib beraman. Ha, ko'tara olmaysan. Ko'tarib beraman mana, ketdi qarab. Gap yo'q, qani? Mana ko'tar. Ko'tara olmaysan. Ya, sen nima Voy, mana mana mana. Zo'r, zo'r. Bunaqa polvon bo'lishing uchun, farzandlaring ham polvon bo'lishi uchun manaqa Anjan do'ppini birinchi kiysan Qani? bo'lsin. O. Keyin mana ag'asiga Bu Anjan boshqachasi ekan, do'stim. boshqachasi. Anjanli bola to'yis o'ynaysiz do'stim. O, yengillik. Ha, jiyanlarga bersin. Mani navbatim ham kelibdi. Mendaqa polvon bo'l. Joyini ochib ko'raylik, mayli. Joyini och. Katta chupa chups. Bu devlarni chupa chups, Chupa to'g'rimi? chupsi, ha. Devni bolalari yeydigan. Mana u sizniki, kichkinasi. Nima tuxumligi? O, Mana tuxumli? Ha, tuxumli. O, jo'ja. Jo'jali, kichkina. Zo'r ekan lekin. Bolajonlar. И mana katta o'ylik. Mana shu yoqdi menga. Bitta ochib ochaylik, mana shu zo'r ekan. Har bitta joyida. Ochamiz. Bitta ikkita emas, to'rt to'rt xil, 5 xil assortiment ekan. Ha, do'ppi ham o'zizga, Bo'ldi, do'stim. Bu ham o'zizga. Sog', barakasini ko'tarishni bersin. o'rganing keyin. Barakasini bersin. Bitta ko'tarib qo'y Mana qani. bitta ko'tarib beraman mana. Bir. Mana qo'lim turib, pastga tushirdi qo'lingni mana. Hop. Bildimi? Peshonam sho'rmalib qo'ydi. Hey, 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 hey. Peshonani astarini chiqarib qo'ymang, nima nima bo'lyapti? Ya uchrashuv 29 ga kirdim, uylanganim yo'q. Uchrashuvga chiqaman, ukachasini olib kelaman. Vanya, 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 vanya. Gap bermaydi. Gapiraman deyman opasiga. Ukasi gap bermaydi. Molga o'xshab yuraverasizda, farosatni ishlatmaysiz, bir qo'yaq odamsiz-da. Bu Anjan do'ppini kiying mana uni, kiying. Ha, qiz ukachasi bilan chiqyaptimi? Ha, mana, mana, mana. Ukachasiga mana Anjanli bola to'yis o'yinchoqlarini berib qo'ysangiz, o'ynab o'tiradi, siz bemalol qiz bilan tanishaverasiz. Mana kichkina chupa-chupsi bor. Mana katta chupa-chupsi bor. Mana tuxumligi bor. Mana koptoyligi bor. Uxtali, Mana jo'jaligi ham bor. uxtali. Ha, mana shular bersangiz o'ynab o'tiradi-yu. Nima unaqasi? Buxorolikmidingiz? Ha, buxorolik dillerlar shu raqamlarga murojaat qilsin, Buxoroga ham olib borsin. Mana shunaqa o'yinchoqlar, bolalar maza qilsin. Nima Gap yo'q, unaqasi? gap yo'q. Endi zo'r bo'ldi, ana boram ukasiga boqib, to endi uylanib ketaman. Ha. Ha, давай, давай, давай. Mana qara. O'zi uylanmagan, bu yoqqa kelsa, ha? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti deyapman. Sardor aka o'zingizni bosib oling, nima bo'lyapti? Bizda hech narsa bo'lgan yo'q. Aka yuring deyapman. Nima deydi? Nima? Buradi ozod. Bor o yoqqa borib tur. Anjan do'ppini kiying. Kiyinmi uni? O'xshadimi? Akam o sovg'a sizga aka. Anjanli bola brendi ostida, xudo xohlasa Anjanli bola to'yis o'yinchoqlari ishlab chiqarilyapti. Joni sog' bo'lsin, bitta-bitta ochib obzor qilamiz endi. Zo'r bo'pti. O'zi videosini ko'rib rosa xursand bo'lgan odam, xayrli bo'lsin, davomli bo'lsin. O, aha. Ya, aha. O'z yordamga borsangiz. Baba, mana aka, Как раз jiyanlaringizga bugun o'yinchoq xudo xohlasa mana. qaytarib olib ketmasin ish qilib. Yo'q, bu koptoyligi, Koptokchaligi, hop. koptokchaligi, bu katta chupa-chupsligi. O, Ichida o'yinchoqlari hamma yo'q bor, xullas. Жвачка deysizmi, o'yinchoq deysizmi, shiribon deysizmi, nima? Bu kichkina bolasi, chupa-chups kichkinasi. Bu aka o'ziga o'xshagan jo'jachasi. Bu jo'jachasi va keyin mana tuxumligi. Bugun xudo xohlasa bolalarni bemalol jiyanlarni, jiyanchalaringizni bugun xudo xohlasa xursand Xursand qilamiz. qilasiz. Xudo Katta xohlasa. rahmat, xayrli bo'lsin. Siz farg'onalisiz, farg'onalik dillerlar pastdagi raqamlarga murojaat qilishsa, bemalol Albatta. do'konlarga bang'illatib bolajonlarni kayfiyatini ko'taradi. Sovg'a uchun rahmat. Sog' Sog' bo'linglar. bo'lsin, o'zingiz ehtiyot qiling. Anjan do'ppi sizga, aka, videolaringizda ota rollariga kerak bo'ladi. Sog' bo'lasiz. Deb turib yetib olasiz. E, bobo qo'lingizga nima qildi? Bu urushda bo'lgan. Agar xohlasangiz hozir qo'lingizni chiqarib berishim Yo'q, mumkin. yo'q, yo'q, unaqa qilma, yo'q. Yo, keling, qo'lingizni chiqaraman. Yo'q, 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 siyib qo'yasan unaqa. Va hali o'zingiz qo'rqib ketasiz. Qani mana. Hop, Ana. e, E, bu nima? bu anjanlik bola toys. Buni do'ppini kiy, sizga yarashadi. O. Anjan do'ppi. Ayt. Oho, mana assortiment. Judayam. Sizga bugun mana jiyanni xursand qilish uchun mana katta chupa chupa Katta chupsligi, chupa chups. Bizga gavdamizga mos ekan bu как раз. Tuxumchaligi, Tuxumchaligi, mana koptoyligi, koptoyligi. Ha, Demak, hamma assortimentdan bor ekan. Bor, mana Universal. o'rdakchaligi bor. O'rdakchaligi, ha. Xullas, har xil kichkina chupa chupsligi bor, hammasi bor. Demak, bitta oilada nechta farzand bo'lsa, hammaniki bor ekanda. Siz, aka, qayerdansiz? Men Sirdaryodanman. Sirdaryolik dillerlar Aha. mana shu nomerlarga bemalol murojaat Murojaat qilsa qilsa bo'ladi. bo'ladi. Mana shu sizga, aka. Bo'ldi. Andijonlik bola to'yisi. Jiyanni xursand qilasiz. Aha. Do'ppi Как раз. sizga. Bo'ldi, rahmat. Biri ari futbollarga borib qolasiz, chet ellarga. Mana shunda kerak Mana shunda kerak bo'ladi. Sog' Demak, bo'lsin. azizlar, Sirdaryoda agar dilerlar qo'ng'iroq qilmoqchi bo'lsalar, mana shu raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, hamkorlikni amalga oshirsanglar bo'laveradi. Joningiz sog' bo'lsin. Qarang, Rahmat, usta. Agar cho'pon eskirib qolsa, mana kurtkam bor, kichkina bo'lib qolsa berib yuboraman. Bo'ldi, bo'ldi. Sog'layapsiz. Charchayapsizmi? O'zimizni mana anjancha Vo, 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 vo. eng zo'r do'ppini sizga hadya etamiz, aka. Как раз kecha Mr. Olimpiya borganimizda do'ppi esdan chiqib qolganda, biz o'ylaganmiz Jahon olgan deb, Jahon bizni o'ylagan, biz Ro'zibek uy qolib ketdi. Как раз. Mana anjanlik bola to'yis. Xudo xohlasa. O, O'zimiz yangi brend. Yangi brend, xudo xohlasa, xalqimizni xizmatini qiladi. Подарка da, aka, mana katta chupa chups. Oh. O'yinchoqlari bilan. И mana tuxumchaligi, O, o, o. и mana koptoyligi bor. Xudo xohlasa, kichkina chupa chupsligi bor. Nevarachalar bir xursand bo'lar ekanda. Xudo xohlasa, mana o'rdakchaligi ham bor, aka. Yo'q, yo'q, yosh bolalarni xursand Joningiz qilaylik. sog' bo'lsin. Lekin xudo xohlasa, aka, men ham kelaman yaqinda. Mana uni agar kelmasangiz, buni biz temirdan yasab olamizda. Kelmaganlarga. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Rahmat, aka. Rahmat. Sizga ham addi Omad ishlaringizga. Xudo xohlasa, Boshlanishi yaxshi. Rahmat. Filiallarni ochib, katta-katta мировой brendlarga aylanib keting. Aytganingiz kelsin. E, rahmat. Salomat bo'ling. Bu sizga endi farzandlarga, jiyanlarga bemalol hadya qilsangiz bo'laveradi. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Tez tez chiq. Olpis. Ha, mana uni senga olib keldi. Muncha kech qolding, yana bo'yandingmi? Ha. Mana u anjan do'ppini kiy. Albatta hazil, Dilnoza. Dilnoza bilan doim birga rol o'ynaganimiz uchun albatta singlim sifatida hazil qilamiz. Shuning uchun bugun sizga sovg'a Anjanli bola brendi ostida Anjanli bola toys ishlab chiqarilgan o'yinchoqlar. Mana katta chupa chups. Ichida o'yinchoq, shiribon deysizmi, жвачка deysizmi, konfet deysizmi, hamma hamma narsa bor. Mana tuxumligi bu, Dinozavr kim? Tuxumligi. Mana bu koptoyligi. Bunisi mana jajja jo'jacha. Jo'ja. Jo'ja. Va o'sha katta chupa chupsni bolasi, kichkina chupa chups. Bolajonisi. Rahmat kattakon, ishingizni Sizga rivojini sovg'a, bersin. joni sog' bo'lsin. Uyga olib kirib, tezda jiyanni xursand qilmasangiz bo'lmaydi. Xayrli, barakali bo'lsin. Ilohi Rahmat, boshlagan joni ishingiz. sog' bo'lsin. Eng kichkina biznesingiz shu bo'lsin. Keyin do'ppi sizga haligi rollar o'ynamoqchi bo'lsangiz, Oxiri o'yinda raqslarda anjoncha raqslar qilmoqchi bo'lsangiz, do'ppi sizga. Keyingi safar kuttirmasdanchi, bo'yanmasdan tez tez chiqqin. Tur yo'qol uyingga tez tez. Hop. Ko'zing o'laymi o'la.